Demak, bugungi mavzuyimiz aynan shu mavzuyimiz radarlarga taalluqli bo'lib, radarlarni qanday faoliyat yurityapkan o'sha tadbirkorlarning qonuniy harakatdami yoki noqonuniymi? Umuman qaraganda shu radarlar to'g'risidagi holatlarga to'xtalamiz. Mana shu prямой to'g'ridan to'g'ri efirimiz shu bo'yicha boshlanadi. Hozir aynan efirga qo'shiladiganlarni kutib turibmiz. Endi kutmasak ham bo'ladi, boshladik. Chunki bu narsani baribir o'sha hozirgi Facebook ijtimoiy tarmog'imda bu narsa chiqadi, ko'rinadi, odamlarimiz o'z fikrini bildiradi degan umiddamiz. Demak, boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Umuman o'zim Namangan viloyatining fuqarosi bo'lganim uchun ayniqsa asosan Namanganda qilgan o'rganishlarimdan kelib chiqib shu narsalarni endi aytmoqchiman. Namangan viloyatining fuqarolariga ham alangali salom. Orzu va hayot ijtimoiy loyihasining navbatdagi sonida xalqimizni qiynab kelayotgan muammolarni ko'rib chiqamiz va ushbu ko'rsatuvni ko'rib turgan barcha obunachilardan o'z fikr mulohazalarini o'rtoqlashib boshlagan ishimiz qiyin bo'lsa-da, mana shu hozirgi boshlagan ishimiz qiyin bo'lsa-da, muammoni bartaraf etmagunimizcha qadar bosqichma-bosqich o'z huquq va erkinliklarimizni talab qilishda davom etaveramiz. Ayniqsa mana shu qilinayotgan ishlar bo'yicha biz to'xtalib o'tamiz. Endi avvalambor shu so'z boshida muammodan emas, balki so'nggi yillarda erishilayotgan yutuqlardan boshlasak. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning yurtimizda olib borayotgan tashabbuslari bilan aholining turmush darajasini yaxshilash, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni qo'llab-quvvatlash hamda aholining kayfiyatini yaxshilash, ularga zarur shart-sharoitlarni yaratish maqsadida Namangan viloyatida ham kelgusi yillarda bir qator yutuqlarga erishilib kelinmoqda. Buni inkor etish holati yo'q. Chunki xususan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 3-yanvardagi 2025-yilda respublika mahallalarida xavfsiz muhitni yaratish va huquqbuzarlikni barvaqt oldini olish tizimini samaradorligini yanada oshirish bo'yicha chora tadbirlar to'g'risidagi birinchi sonli qarorini qabul qilinish natijasida so'nggi yillarda mamlakatimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashning mutlaqo yangi mexanizmlarini joriy etish, huquqbuzarlikni sodir etishga sabab bo'layotgan ijtimoiy maishiy muammolarni ijtimoiy profilaktika choralari tizimi orqali hal etish hamda aholida shaxsiy xavfsizlik hissini shakllantirish borasida samarali chora tadbirlar to'g'risida amalga oshirib kelinmoqda. Bundan keyin ham amalga oshiriladi degan bir o'sha yaxshi fikrlar bilan biz endi mana shu ko'rsatuvimizni asosan o'sha ijobiy tomondan boshlayapmiz-da. Misol uchun mana hukumatimiz tomonidan olib borilayotgan izchil siyosat natijasida aholining huquqiy ongi, ijtimoiy faolligi va fuqarolik mas'uliyati, jinoyat sodir etilishiga sabab mumkin bo'lgan misol uchun ijtimoiy muammolarni hal etishda jamoatchilik vakillari, nuroniylar, mahalla faollarini keng jalb etib borish maqsadida tegishli mas'ul idora va tashkilotlar bilan hamkorlik uchrashuvlari bo'lib o'tyapti. Buni ko'ryapmiz, buni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatyapmiz. Misol uchun mana o'tkazilayotgan uchrashuvlarda aholining kayfiyatiga salbiy ta'sir etuvchi omillarni aniqlash, misol uchun ularni tegishli mas'ullar, jamoat vakillari, xalq deputatlari kengashlari, mahalla yetkiligi ishtirokidagi muhokama etilib kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha tizimli choralar hammasi yo'lga qo'yilgan. Buni inkor etish hojati yo'q. Biroq mana shu erishilayotgan yutuqlarga qaramasdan oldinda qilinishi lozim bo'lgan ishlarning ko'pligi, ayrim muammolarning o'z vaqtida bartaraf etishda qo'yilgan katta xatoliklar bor-da. Mana shu bo'yicha endi biz aholining huquqiy ongini oshirish, ijtimoiy faolligi va fuqarolik mas'uliyati, jinoyat sodir etilishi sabab bo'lishi mumkin bo'lgan ijtimoiy muammolarni hal etishda albatta o'sha harakatlarga e'tibor berishimiz kerak. Endi mana kamchiliklarga yo'l qo'yilishi oqibatida aholining kayfiyatiga salbiy ta'sir o'tkazmoqda deb endi mana biz hozir salbiy fikrlarga ham o'tamiz. Misol uchun mana jamoatchilik vakillari, yoshlar tomonidan
aholini kayfiyati, vakillar bilan o'tkazilgan uchrashuvlar, ularning kayfiyatini ko'tarish, ularni ish bilan ta'minlash, ularning muammolarini hal etish misol uchun yo'lida juda ko'p ishlar qilinyapti. Lekin mana shu hozirgi norozichilik ijtimoiy tarmoqda hamma joyda mana yuristlarning chiqishini ko'ryapmiz, advokatlarning chiqishini ko'ryapmiz. Yana undan tashqari bir ko'plab o'sha jamoat tashkilotlarini, ilgi faollarini, ijtimoiy misol uchun chiqishlar, mana shu nima deydi, matbuot, axborotlarda, ayniqsa o'sha nima deydi, ommaviy axborot vositalarining vakillarini chiqishlarida ham juda ko'p, misol uchun mana shu aynan radarlarning o'rnatilishi, ularni qanday tartibda qilinishi to'g'risida har xil fikrlar bildiriladi. Endi men bu narsani to'g'risi gap mana sizdan yashirmayman. Mana shu O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarorini to'liq mana o'qib, tanishib, qaysi bandida nima belgilangan, mana hammasini misol uchun o'zimga nima deydi, tezis tayyorlab, mana shu fikrlarni bildirish to'g'risida men o'zimni tayyorladim, bu to'g'risida ishlashga harakat qildim. Mana hozir aynan o'shani xalqqa nisbatan qilinayotgan noto'g'ri harakatlarni, ayniqsa o'sha oddiy xalq, misol uchun hamma ham boyvachcha emas. Endi qo'pol qilib aytganda, misol uchun davlat avtomashinalariga ham shu narsa belgilangan, ularni ham haydovchisiga o'sha jarimalar, boshqalar qo'llaniladi. Misol uchun mana ko'plab davlat tashkilotlarining mashinalarida ham jarimalar o'sha million bo'lib ketadi, to'lanmaydi. Sababi o'zi oylik maoshi, shofyorni oladigan oylik maoshi o'zi u to'qchilikka kelib chiqadi. Endi mana shuni men hozir yana o'sha aytib o'tgandek, yo'l harakati xavfsizligiga oid qilingan ishlarni qaror bilan tanishib chiqib, bu yerda Namangan viloyatida o'zim o'rganish qildim. Mana oddiygina misol qilib aytadigan bo'lsak, xavfsiz shahar deb turib o'rnatilgan o'sha 24-7 soat. Bu degan gap 7 haftaning 7 kunda 24 soat ishlaydi deyilgan. Misol uchun mana video tasvirga olish ko'zda tutilgan kameralarni, misol uchun bino inshootlarining tom qismlari, shahar va tumanni, misol uchun viloyatlarda o'sha obodonlashtirish boshqarilmasi tasarrufidagi stalbalar bor-ku, yoritish tayanchlari. Shularga fotoradarlar o'rnatilganda, endi o'rnatilganda juda ko'p, mana misol uchun o'sha qaytib aytaman, o'sha qarordagiga nisbatan juda ko'p me'yorlari, belgilangan me'yorlar buzib tashlangan, shu me'yorlarga zid ravishda o'rnatilgan. Endi o'sha fotoradarlar tomonidan jarimalarni qo'llanishi oqibatida Namangan shahrining, viloyatining fuqarolariga juda katta miqdorda moddiy va ma'naviy zarar keltirmoqda. Buni men ochiq oydin ayta olaman. Mendan hozir xafa bo'lib, qaysidir organ rahbarlari menga raddiya berishar, boshqa qilishar, lekin buni men har tomonlama mana shu hujjatni o'rganib chiqqan holatda, o'zim ham mana shaxsimani shu hujjatlarni o'rganib chiqqan holatda hammasini me'yorga qo'yib chiqdim. Endi mana qarangki, mana shu holatdan kelib, bu o'zidan davlat tomonidan boshqaruv tizimida qilinayotgan ishlarni xalqimiz tomonidan qoniqarsiz fikr bildirishlari, davlatga bo'lgan ishonchlarning pasayishiga olib kelishini hech o'ylab ko'rishmayapti-da. Chunki fuqarodan talab qilinyapti. Mana shunaqa 61 tezlik oshib ketsa ham o'sha miqdordagi jarimani to'laysan deyishyapti. U bechora nima qilish kerak? Yo'lga qarab yurish kerakmi yoki qayda radar bor deb radarga mo'ljallash kerakmi? U aksincha holatlar kelib chiqadi. Endi mana yana bir narsani aytib o'taman-da. Buni me'yorida men hozir o'sha qonunda, tartibida ko'rib chiqyapmanki, u misol uchun radarlarni o'rnatish joyi ham bor-da. Uni o'ng kelgan joyga o'sha o'zi aytilgandagi me'yorda stalbani o'rnatib, unga o'rnatib ketish emas. O'sha yerdagi xavfsizlik chorasi qanchalik, o'sha yo'l harakati xavfsizlik chorasi qanchalik xavfliligi yoki xavfsizligi ham ko'rib chiqilishi kerak. Endi mana shu asnosida nima deydi, o'zi aslida kameralar qanday o'rnatilishi lozim deb belgilangan. Misol uchun holatiga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2021-yili 21-apreldagi yo'l harakati xavfsizligi ta'minlash sohasiga, misol uchun xususiy sektorni jalb etishga doir qo'shimcha chora tadbirlarni
232-sonli qaror qabul qilingan. Ana shu 232-sonli qarorda tegishli bandlarda misol uchun O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Transport vazirligi bilan birgalikda bir oy muddatda transport vositalarining harakatlanish jadalligi va oxirgi 2 yilda sodir etilgan yo'l harakati qoidabuzarliklarining tahlili asosida o'sha yo'l harakati qoidalarining buzilishini maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalar o'rnatilishi mumkin bo'lgan joylarni dislokatsiyasini ishlab chiqib, ana undan keyin tasdiqlash kerakda. Endi bu yerda mana belgilab tashalgan, misol uchun darajasi bo'yicha anaqalari bor, nima deydi? Jadvallar mana qilingan jadvallar bor. Jadvallarda ko'rsatilishining o'zida ham o'sha tadbirkorni qanchalik ish ko'rishi, tadbirkorni qanchalik daromadga ega bo'lishi. Men buni yashirmasdan mana hozir o'shandan bir bandni o'qib sizlarga tushuntirib beraman. Qarang. Tadbirkorlik subyektlari tegishli maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalar orqali qayd etilgan yo'l harakati qoidabuzarlikdan undirilgan jarima summasini taqsimlashning quyidagi tartibda joriy etilsin deyilgan qarorda. Mana men o'qiyapman hozir. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilganligi maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari joriy etilib, ishga tushirilgandan boshlab 2 yil davomida, qarang, 50% tadbirkorlik subyekti hisob varag'iga tushirilar ekan. Ana shu summani. 50% mana hozir O'zbekiston Respublikasi byudjetiga, O'zbekiston Respublikasi Ichki vazirligi byudjetini yo'l infratuzilmasini rivojlantirish uchun 10% O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi, 5% yana o'sha endi bo'lib tashalgan. Qarangki 50% mana shu qarorda ko'rsatilyapti, tadbirkorning o'ziga qolyapti, qolgan 50% o'sha davlatdagi o'sha bir nechta strukturaga, endi o'sha ichki ishlar, huquqni muhofaza qiluvchi organlarni hisob varag'iga o'tkazilar ekan, byudjetga ham arzimagan pul o'tar ekan xolos. Endi qarangki, o'sha bitta jarima to'layotgan, misol uchun 1 million jarima to'layotgan bo'lsa, 1 milliondan 10% gina shu haligi anaqani davlatning byudjetiga tushar ekan, qolgani hammasi o'sha ichki rivojlantirish jamg'armalariga, shunaqa holatlarga o'tkazilar ekan. Endi bundan kelib chiqib, men hozir ayniq bir transport vositalarining harakatlanish jadalligi va oxirgi 2 yilda sodir etilgan o'sha yo'l harakati qoidabuzarligining tahlili asosida, misol uchun bu qoidalarning buzilishi, maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositaning o'rnatilishi mumkin bo'lgan joylarning dislokatsiyasini ishlab chiqish to'g'risidagi haligi holatni aytyapman. Bu dislokatsiyani ishlab chiqib, bunda o'sha ma'muriy amaliyot kompleks, ya'ni avtomatlashtirish axborot tizimini CAT deyiladi, yo'l harakati sohasidagi ma'muriy huquqbuzarlikka doir ishlarni hisobga olish, ko'rib chiqish va qoidabuzarga nisbatan ma'muriy tartibda jarima qo'llash to'g'risidagi qarorni shakllantiruvchi kompleks avtomatlashtirilgan axborot xizmati joriy qilindi. Endi mana shuni ortidan. Lekin bunda misol uchun e-auksion elektron savdo platformasida onlayn o'yinlar tashkil etilishi, unga o'xshash yana bir nechta bir vakolatli organni operatorga misol uchun elektron onlayn auksionlarni tashkil etish, o'tkazish to'g'risida buyurtma berishi, bu bilan birga quyidagi axborot hujjatlarini, misol uchun mana aytib o'tilgan axborot hujjatlarini taqdim etishligi, tizim o'rnatilishi rejalashtirilgan joyni elektron onlayn auksionga chiqarishga asos bo'lgan hujjatlar. Endi o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Bu bir nechta bandlar qilib chiqilganda, bir necha bandlar qilib chiqilgan. Misol uchun tizimga o'rnatilgan joyni elektron onlayn qo'yishda uning minimal qiymati, boshlang'ich narxi, keyin tizim o'rnatilgan joyni tutash yer uchastkalari bilan birga 4 ta fotosurati, tizim o'rnatilgan joyning geolokasiyasi, tadbirkorlik subyektlariga yuklangan majburiyatlar to'g'risidagi ma'lumotlar, vakolatli organ, misol uchun kim buyurtmachi degan joyi bor, haqida ma'lumot, pochta elektron manzili, telefon, faksi, misol uchun elektron manzili nimasi bo'lsa ham ana shu elektron onlayn auksionga qo'yiladigan obyektni
misol uchun nima deymiz, tavsiflaydigan hujjatlar bo'lishi kerak. Bu me'yorlar bizda bajarilyaptimi, yo'qmi? Bunda endi alohida o'sha ko'rsatilgan qaydlar bor, ko'rsatilgan hujjatlar bor. Men hozir buni nima uchun shunday qilib aytib beryapman? Oldin misol uchun jaydari gapirib, jaydari qilinardi. Buni men hozir aynan shu O'zbekistonda bo'layotgan. Endi men boshqa viloyatlarni qo'ya turayinda, shu Namanganda o'rgangan, shu tizimni o'rgangan holatim bo'yicha men hozir bayon qilyapman. Buni albatta o'sha huquqni muhofaza qiluvchi organlar yoki o'sha mahalliy hokimiyatlar bunga munosabat berishadi degan umidda bu to'g'ridan to'g'ri efirni qilyapman. Xo'p, endi mana o'sha belgilab berilgan holatda tizim elektron auksionlarga g'olib bo'lgan tadbirkorlik subyektlari tomonidan o'zlariga biriktirilgan, misol uchun o'ziga biriktirilgan, misol uchun men tadbirkorman, meni bitta qanaqadir nima deydi, bino inshootim bor, to'g'rimi? Mana shu bino inshootimga o'sha nizom talablariga muvofiq o'rnatishim kerak. Bizda tadbirkorlar qanaqa qilyapti? Hozir u misol uchun boshqa tumanni tadbirkori kelib turib, misol uchun Namangan shahrining boshqa bir hududida o'sha apparatni o'rnatyapti. Endi auksionda yutgan deyiladi, boshqa deyiladi, lekin aynan o'sha hududdagi o'ziga tegishli bino inshoot yoki o'ziga tegishli hududda o'rnatilishini ham aniq qilinmaganda, hisob kitobini qilinmagan. Endi umuman olganda o'sha tekshiruvlar natijalari, yana men qaytib aytaman, o'z-o'zidan tekshiruv natijalari belgilanmagan joyda yoki ruxsat berilmagan yoki o'sha xavfliligi qanchalik darajadaligini ko'rsatilmasdan, dislokatsiya qilinmasdan u antennalarga qo'yib tashlalyapti. Antenna ham qanaqa? Misol uchun shunday hududlar bor, onlayn ishlaydi, onlayn ishlamaydi. Men zeriktirib yuborayotgan bo'lsam uzr so'rayman, lekin mana shu so'zim o'rtasida, lekin har bitta gapimni misol uchun asoslab berish uchun men avval aytyapman, shu narsani qaytib aytyapman, to'liq o'rganib, o'qib chiqib, viloyatimiz bo'yicha uni bir kun, 2 kun emas, misol uchun ancha vaqtim ketdi, mashinamni minib, ko'rib, holatlarni hammasiga o'sha javobni beryapman. Bunda tadbirkorlik subyektlarini misol uchun qaysi misol uchun idoralardan obyekt bo'yicha texnik shartlar olganligini e'tibor berishimiz kerak. Aslida ular aynan o'sha antennaga yoki o'sha stolbaga o'rnatgan tadbirkorlar. Birinchisi O'zbek Telekom aksiyadorlik kompaniyasining filiali bilan misol uchun texnik shartlar qilish kerak o'zaro. Keyin hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining hududiy korxonasi bilan qilish kerak. Chunki elektr bilan ta'minlovchi u. To'lqin bilan ta'minlovchi O'zbek Telekom. Ikkita bo'ldimi? Uchinchisi o'sha avtomobil yo'llarining qo'mitasini Qoraqalpog'iston Respublikasi, misol uchun respublikamiz bo'yicha Toshkent viloyati, Namangan viloyati, boshqa viloyatlar, hamma viloyatlar o'sha yo'llarni o'sha viloyatlar bo'yicha avtomobil yo'llarini boshqarmasi bilan, misol uchun eng markazi bilan o'sha anaqasini qilish kerak edi, kelishuv shartnomasini. Endi yana bitta narsa bor. Men misol uchun o'zim uchun surishtirib ko'rgan joylarim bo'ldi. Bular o'sha tuman, shahar, endi bitta viloyatda joylashadi-ku. Ana shu hokimliklardan xulosa ham bo'lish kerak edi. Negaki hokimiyat, mahalliy hokimiyat o'sha tadbirkorlarning faoliyatiga, boshqasiga aslidagi ularga hech qanaqa pul tushmasa ham o'shaning harakatiga misol uchun xulosa berish kerak. Lekin qarorda shunaqa ko'rsatilganda. Endi mana qarangki, bundan tashqari bu hammasini metal uskunalari, misol uchun o'sha stolba metal bo'lishi mumkin yoki betondan qilingan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Uni loyihalashtirib, ekspertizadan o'tkazib, misol uchun davlat organlari bilan kelishish va o'rnatish ishlari tadbirkorlik subyektlari tomonidan amalga oshiriladi. Mana shu ishlarni qilinadi. Bu stolbaga o'rnatib ketib, bu yoritish tizimlariga o'rnatib ketish umuman noto'g'ri. Tizim faoliyatini faqat o'zlariga biriktirilgan obyektda, misol uchun statsionar hamda tegishli yo'l belgilarining o'rnatilishi, misol uchun yotiq chiziqlar, mana bilamiz, har bitta joyda asfalt o'sha svetoforga yaqin kelgan joyda o'sha uzilmagan chiziqlarni qo'yib qo'yishadi.
u yog'i dabdala. Lekin shartnomada o'sha joylarni, o'sha asfaltlarni to'g'rilash, chunki o'tkazilayotgan pulni 10% o'sha yo'lni ta'mirlashga, boshqaga deb o'tkazilyapti. Vaholanki bizda misol uchun mana o'sha mashinamizni zapravka qilamiz, gaz zapravkalari, benzin zapravkalari, o'sha salarka boshqa qiladigan yoqilg'ilarga ham o'zi alohida boj belgilangan mana shunga o'tkazish uchun. Endi qarangki, odamlarga osongina bo'lib qoldi, xalqning o'zini mana hozir fikr bildirishyapti, 50% ni tadbirkorga teshib chiqmasmikin. Odamlarni band qilish bilan birga eng asosiy bizni, men misol uchun eng xunuk deb biladigan narsa, bu bilan biz o'sha kimlarnidir, qaysidir davlatdan bizni davlatni dushmanlari bo'lganlarni yo'liga yo'l ochib berayotgan bo'lyapmiz-da, xatti-harakatiga. Buni ham inkor etmaymiz. Sababi millatimiz o'zini yeyapti. Mana o'zbek xalqi hozir o'sha tadbirkor ham bizda hozir nima deydi, boshqa davlat, boshqa millat vakillari kamayib ketdi O'zbekistonda o'zi. Buni hammasini o'zbeklar o'zi qilyapti. Bu degan gap o'sha o'zbeklar pul uchun bir-biriga ta'sir o'tkazish. Buni misol uchun jang yoki bir qandaydir urush emas, bu urushdan battar narsa aslida. Chunki millat o'zini millatdoshiga qarshi chiqyapti. Uni qanchalik darajada pul topishi boshqasiga qaralmayapti. Mana hozir elektr energiyasi, gazga misol uchun narx-navolar oshirilyapti. Bu odamlar bu kommunal to'lovlarni misol uchun oqlat uchun, gaz uchun, suv uchun, kanalizatsiya uchun, elektr energiyasi uchun pulni jamg'arsinmi yoki bir avtomashinada o'sha ko'chaga chiqqan harakatini amalga oshirganda qo'rqib harakatlanishimi? Oldin masal uchun o'sha avtomashinalar odamlar uchun, insonlar uchun shu davlat tomonidan ishlab chiqarilishi, o'zimizda mashina ishlab chiqariladi. Ana shularda nima deyiladi? Odamni uzoqni yaqin qilish uchun belgilangan transport vositasida hozir endi ziyonga aylandi bu. Ochiqcha ayta olaman, ziyonga aylandi. Sababi har bitta fuqaro misol uchun mashina minib chiqdimi, albatta yo bitta bundoq chizig'i bosib qo'yadi yoki bir qayerda turishi sal noto'g'ri bundoq boshqasini xatosi bilan yana chizig'i bosadi, shunaqa jarimalar. Uzuq chiziqlarni qo'yilgan. Uni qanchalik xavfliligi yo xavfsizligi belgilangan emas-da. Misol uchun ochiq trassa turibdi, trassada ham harakatlanish zo'r, lekin o'sha yerda ham dislokatsiyani qilinadimi, qilinmaydimi o'rnatib tashalgan narsa. O'sha yerda probkalar hosil bo'ladi. Katta magistral yo'llarda ham probkalar hosil bo'ladi. Endi men yuqoridagi holatlardan, o'sha aytib o'tgan holatlarimdan ko'rinib turibdi-da, o'zi ham. Shu Namangan shahri, Namangan viloyati va mana Namangan shahar tarkibidagi tumanlar, Namangan viloyati tarkibidagi, Namangan shahri tarkibida eng asosiy shu Namangan shahrini o'zini misol qilib oladigan bo'lsak, keling Urg'uni Namangan shahriga beraylik. Davlatobod tumanimiz bor, Yangi Namangan tumani bor. Mana shu yerdagi fotoradarlarning aksariyat qismi o'zi aslida o'sha Vazirlar Mahkamasida yuqoridagi qarorga zid, o'sha Vazirlar Mahkamasining qaroriga zid holatda o'rnatilgan. Juda ko'pi. Misol uchun hozir o'sha Namangan shahrini u boshidan bu boshiga keladigan bo'lsak, 200 ta, 300 ta, kerak bo'lsa 400 ta radarlarni ko'rishimiz mumkin. Umumiy shahar ichida. Endi u radarlar qaysidir bir xillari fotoradar, qaysidir birlari misol uchun tizimni nazorat qilish uchundir, balki ular qildirmas, lekin aynan o'shalarning nishtasi anaqani qilish uchun, misol uchun nima deydi, huquqbuzarlikni ta'siri yoki huquqbuzarlikni sodir etishga o'rnatilganligini unga ham aniqlik kiritishimiz kerak. Chunki juda ko'p kameralar bor, shaharning ichida ko'p kamera. Endi tumanlarga chiqsangiz, viloyat bo'yicha-ku sanog'i yo'q, mingdan ortiq. Minglab fotoradarlar o'rnatib tashalgan. Bu bilan biz o'sha nima deydi, qonuniy yoki noqonuniyligiga e'tibor qilishimiz kerak. Aynan o'shalar tomonidan qilingan harakatlarni aslida to'xtatish kerak. Nima uchun? Mana tadbirkor 50% ni vaqt to'lasa, misol uchun 50% ni 15 kun ichida to'lasa, bir oygacha to'lasa mana bunaqa, 10 kun ichida to'lasa bunaqa, 15 kun ichida to'lasa deb belgilab qo'yishganda qarang. Lekin o'sha qaysi moslama uni oldi? U moslama qayerga o'rnatilgan? Uning dislokatsiyasi bormi? Unga
o'sha haqiqiy xulosalar olinganmi? Ko'rsatilgani bo'yicha o'sha 10 ta, 15 ta tashkilot xulosasi bormi? Yo'q. Bular shuni olyapti-da, qayer 10 kelsa, mashina qayerda ko'p harakatlanadigan bo'lsa, o'sha yerga qo'yib qo'yapti. Aynan o'sha avtomobillar ham shunaqa, haligi VKmi degan nomerlar bilan ham chiqadi. Ular ham xuddi shunaqa xohlagan joyda o'shani o'zini tadbirini qilaveradi. Endi mana o'sha zid o'rnatilgan. Shuning uchun o'zboshimchalik bilan o'rnatilgan radarlarni aslida o'sha xalqqa qarqi bo'lganimizda oldin eslatib o'tganimizdek KAT tizimi bor. Ana shu tizimdan o'chirish kerak ularni. Keyin mana shu tizimni orqali qilayotgan noto'g'rilarni hammasini bugunning o'zida misol uchun to'xtatish kerak. Unaqa vositalarda jarima yozish umuman mutlaqo zid. U nima uchun sudga borib, mana mashinasi zidligini bilaman deydi, sudga boradi. Ayrimlari o'sha jarima to'lashi lozim ko'radi, sudga borgandan ko'ra aytadi, hozir 187 mingmi, boring ana 500 mingmi shtraf ekan, shuni men to'lagan yaxshiroq sudga borgandan ko'ra, u bilib turibdi. Lekin mana o'sha yerda GAI deyilamiz, o'sha davlat avtomobil nazorati boshqarmasidagi o'sha ekspertlar, boshqalar, GAIlar, inspektorlar tasdiqlayman deb turib qarori chiqaraveradi, lekin uni qonuniyligini nima uchun tekshirmaydi? Siz pul olyapsiz fuqarolardan. Ana shu narsa haqiqatan dislokatsiyasi o'rnatilganligi, unga ruxsat bo'lganligi, hamma xulosalar olinganligiga hozir men aniq spor qilaman, aniq shu to'g'risida bahslasha olaman. Birortasiniki xulosasi to'ppa-to'g'ri 100% qilingan emas. 100% qilingan emas. Buni men bahslashga ham tayyorman. Endi mana shuncha gaplarimdan keyin ham endi ko'radi ular ham umridan baraka topsin. Tezroq insof bersin shunaqalik qo'shtirnoq ichidagi haligi anaqalarimiz borda, tadbirkorlarimiz. Anchilar tomonidan o'rnatilgan radarlarni ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura organlari, mahalliy davlat hokimiyat tomonidan olib tashlash zarur deb hisoblayman. Bu haligi nima deydi? Mana shu ko'rsatuvimizdan keyin ham misol uchun o'ylayman, yaxshi fikrdaman, yaxshi anaqadaman, shu hokimliklar, tuman, shahar, viloyat hokimliklari, ichki ishlar boshqarmasi, keyin bundan keyin mana shu holatdan kelib chiqib shu ko'rsatuvimizdan keyin shu prokuratura organlari o'z misol uchun munosabatlarini mana shu ko'rsatuvimizga nisbatan, to'g'ridan to'g'ri efirimizga nisbatan munosabatlarni bildirishlarini albatta kutib qolamiz. Endi so'z nihoyasida men aytadigan bo'lsam, hurmatli mana shu Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi ko'rsatuvlarini, mana shu holatlarni ko'rib boradigan obunachilardan, misol uchun obunachilarga men bildirmoqchi bo'lganim, mana shu viloyat bo'yicha endi mana shu kelgusida albatta radarlarni joyidan, o'sha noqonuniy radarlarni joyidan to'g'ridan to'g'ri efir olib borib ko'rsatamiz. Men bunga hozir shaylanyapman. Shuning uchun boshqa nima deydi? Boshqa holatlardan ko'ra mana shu holatni oxiriga yetish uchun aynan mana shu noqonuniy moslamada dislokatsiyasi yo'q, shartnomasi yo'q, keyin o'sha yoritish tizimlariga o'rnatib olingan radarlarni to'g'ridan to'g'ri ko'rsatamiz. Ana shu ko'rsatuvimiz davomida biz o'sha hozir men yuqorida aytib o'tgan o'sha huquqni muhofaza qiluvchi organ, mahalliy hokimiyatlar hammalaridan o'zlaridan o'sha munosabat bildirib, aynan o'sha tizimni o'rnatgan tadbirkorlar to'g'risida ma'lumotlarni bizga taqdim etishlarini. Biz esa ana shu tadbirkorlarni u sir saqlanadi, boshqa qilingani u noto'g'ri-da. To'g'risini aytganda bu sir saqlanishi deganda bir qandaydir jamiyat uchun yoki davlat uchun bir qanaqadir ahamiyatli ish bo'lsa, u tadbirkorlarni sir saqlashimiz kerak. Lekin ular siz bilan bizni, hammamizni mablag'imiz hisobidan harakatlanyapti o'sha tadbirkorlar. Biz 100 emas, 200% emas, 1000% ularni harakatda kimligi va hujjati bilan tanishishga haqlimiz. Biz albatta sud orqali boshqa emas, bizning konstitutsion huquqlarimiz bor O'zbekistonda. Endi gapim ko'payib ketdi, ko'pchilik zerikdi, lekin aynan o'sha radarlarga taalluqli holat bo'yicha Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi qattiq bel bog'ladi.
bundagi holat bo'yicha shu bugunda ham aytyapman, yana qaytarib aytaman. Biz u bilan shug'ullanamiz, o'sha tadbirkorlar bilan shug'ullanamiz va buni ochiqlaymiz. Eng asosiysi huquqni muhofaza qiluvchi organlardan, ya'ni qayta mahalliy hokimiyat, prokuratura, yo'l harakati xavfsizligi davlat xizmatlaridan barchalarida umuman mana shu viloyatimiz uchun befarq bo'lmagan mutasaddilardan noqonuniy radarlarni olib tashlash choralarini ko'rishlarini iltimos qilib qolamiz. Mana ertadan boshlab xudo xolisa Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi bunga qattiq yana kirishadi. Bugun qorong'i tushdi, lekin o'sha radarlarning holati bo'yicha. Vaqtingizni olganim uchun uzr so'rayman. Sog'lik, salomatlik, barchangiz o'sha ko'rganingiz uchun rozilik bildiring. Albatta fikrlaringizni bildirib ketsangiz, biz ulardan ham foydalanishimiz mumkin. Asosiysi har bittangizga biz tavsiya etadiganimiz mana shu qaror, ayniqsa shundan jabr ko'rayotgan holatdagi qaror, mana yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga xususiy sektorni jalb etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi mana bu qarorni har biringiz o'sha anaqaga kirsangiz, nima deydi, internetga kirib qidiruvga bersangiz, bular chiqadi, Google.uz'da ham chiqadi. Yoki mana nima deydi, 2020-yil 7-dekabrdagi prezident qarori 4913 sonli qarorini topsangiz, unga ilova bo'lgan Vazirlar Mahkamasining qarorini ham topasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Alimjon Qosimov bo'ldi. O'z fikrlaringizni bildirishni hamda mana shu video lavhani shu Namangan viloyatida qolgan viloyatdagilar ham o'zini o'rganishini qiladigan bo'lsa, biz hamkorlikka tayyormiz. O'zbekistonda umuman biz xalqni norozilik kayfiyatini yo'qotishga harakat qilishimiz kerak. Chunki siz bilan biz mana shu bir davlat, O'zbekiston davlatining fuqarolarimiz. Omon bo'ling azizlar. Rahmat e'tibor uchun.